Assalamualaikum aziz talabalar. Mana bugun siz bilan mutaxassisligingizga doir yangi fan nutq o'stirish metodikasi va nazariyasi deydigan fan bilan tanishamiz. Bu fan sizning ixtisosingizga taalluqli bo'lib, bolalar nutqini o'stirish, nutq o'stirishning o'ziga xos xususiyatlari, metodikasi va vositalarini o'rgatuvchi fan bo'lib hisoblanadi. Nutq o'stirish nazariyasi va metodikasi fani pedagogika fanining bir qismi sanaladi. Pedagogika fanining o'zi asosan ikki qismga bo'linadi. Maktabgacha ta'limda nutq o'stirish va maktabda davrda nutq o'stirish qismlariga bo'linadi. Nutq o'stirish metodikasi fani biz aytganimizdek pedagogika fanining bir qismi bo'lib, bolalar nutqini o'stirishning qonuniyatlarini, qoidalarini, o'ziga xos metodlarini, vazifalarini amalga oshiradigan fan bo'lib, bolalarda nutq o'stirishda ko'nikma, malaka va amaliy ishlarni yuzaga keltirishni tahlil qiluvchi, o'rgatuvchi fan sifatida muhim o'rin tutadi. Nutq o'stirish fanining asosiy usullar, metodlari uchta savolga javob beradi. Birinchi savol, nimani o'qitadi? Bolalarga, yoshiga, xususiyatiga, ong va tasavvurlarining o'sishiga, rivojlanishiga qarab, ular nimani qabul qiladi? Nimani o'rgana oladi? Va ularni o'rganishda qanday vazifalar, mas'uliyati talab etiladi? Mana shular haqida bahs yuritadi. Ikkinchi savol esa, qanday o'rgatiladi? Qanday o'rgatiladi degan savolga bolalarga nutq o'stirishning o'ziga xos usullari, metodlari, vositalari va innovatsion usullari asosiy o'rin tutadi. Qanday o'rgatiladi? Mana shunda bolalarga nutq o'rganishning o'ziga xos usullari, metod va vositalari alohida muhim o'rin tutadi. Ayniqsa qanday o'rgatishda bolalar ilk qadam dasturi muhim ahamiyat kasb etadi. Ularni yosh go'daklik chog'idan boshlab, uning 1 yoshar, 2, 3 yosharlik davri va kichik, o'rta, katta va tayyorlov davrlarida bolalarning egallashi lozim bo'lgan va materiallar, manbalar muhim o'rin tutadi va ahamiyatga ega bo'lib hisoblanadi. Va uchinchi savol esa, nimada aynan shunday o'rgatiladi? Bolalarga nutq o'rganish jarayonida, ularning nutqini rivojlantirishda, ularning lug'at doirasini boyitishda bolalarga qaysi so'zlarni o'rgatish kerak va nutq jarayonida uni qanday qilib va uning nutq doirasiga olib kirish va mulohaza, munosabat doirasida ular qo'llanadigan so'zlarning hajmi, ko'lami o'rgatilib boriladi. Nutq o'stirish metodikasi fani juda katta bo'limlardan iborat bo'lib hisoblanadi. Birinchi bo'limi bolalarning lug'at doirasini o'stirish bo'lib hisoblanadi. Mana shu lug'at doirasini o'stirishda bolalarning atrofdagi kishilar bilan bo'lgan munosabati, tabiatga bo'lgan munosabati va uy hayvonlariga nisbatan qarashlari va ularning jamiyatdagi eng yangi voqeliklarni o'rganishda muhim o'rin tutadi. Lug'at doirasi bolalarning har bir yoshida aynan o'zining salmog'i bilan farq qiladi. Bir yoshdan to 3 yoshargacha bo'lgan bolalarda 800 mingta so'z hajmidagi lug'at doirasidagi so'zlardan iborat bo'lmog'i kerak. 4 yoshar, o'rta yoshli bolalarda esa 1-1,5 minggacha o'quv yilining oxirigacha 1,5 minggacha so'z lug'at doirasi tashkil etishi lozim. Katta va tayyorlov guruhlarida esa 3000 va nihoyat maktabga tayyorlov chog'ida esa 3800 bo'lgan so'zlar ularning lug'at doirasini tashkil etadi. O'qituvchi
ana shu bo'llardagi lug'atning qay tarzda nutqida egallashiga yo'l ochishi, ularni tabiatdagi voqeliklarni bayon etishga o'rgatishi yoki voqelikda ayniqsa mashg'ulotlar jarayonida amalga oshirayotgan she'r, hikoya, ertak, tezaytirish, to'qishmoqlarning o'ziga xos xususiyatlarini bilib olishlari va janriy jihatdan, nazariy jihatdan anglamasa ham ularni amaliy jihatdan egallashiga keng yo'l ochib bermog'i darkor bo'lib hisoblanadi. Nutq o'stirish jarayonida eng muhim yana bir bo'limlardan nutq o'stirish nazariyasi va metodikasi bo'limlaridan biri bolalarda grammatik nutqni shakllantirish bo'lib hisoblanadi. Grammatik nutqni shakllantirishda bolalar so'zlarni bir-biriga bog'lash, so'z birikmasi hosil qilish, so'z birikmasi asosida gap tuzish va gap asosida og'zaki matn yaratish ko'nikmalariga, barakalariga egallashlari lozim bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari, bolalarda kirishik, egalik qo'shimchalarini bilish, shaxs-son qo'shimchalarini, zamon qo'shimchalarini hech ikkilanmasdan o'rganish ko'nikmalari va malakalarini tarbiyalash ham ana shu mashg'ulotlarning asosiy zamirida bo'lib hisoblanadi. Grammatik nutqni shakllantirishda bolalarda gaplar asosida matn tuzish, ularda matn tuzish eng kichik guruh bolalarda 3-4 ta, o'rta guruhlarda 4-5, katta guruhlarda esa 7-8, tayyorlov guruhlarida 10-12 ta gaplardan iborat bo'lgan matnlar yaratish ko'nikmasi hosil qilinadi. Ana o'shandagina bolalarda nutq malakalari shakllanganligi, nutqda o'ziga xos ijodkorlik, o'ziga xos mustaqil fikrlash, tabiatga, jamiyatga, dunyoviy falsafiy qarash asosida, falsafiy qarash asosida har bir tabiatdagi, borliqdagi voqelikni aniq, jonli tarzda tushunish ko'nikmalarini tarbiyalash mana shu mashg'ulotlarning asosi bo'lib xizmat qiladi. Uchinchi bo'lim esa tovush madaniyatini shakllantirish. Tovush madaniyatini shakllantirish ham juda katta ahamiyat kasb etadi. Tovush madaniyatida bolalarning ohang, nutqdagi ohangi, surati, ritmi, ifodaliligi kabi xususiyatlar juda katta o'rin egallaydi. Ulardan tashqari dialogik, monologik bolalarda nutq shakllantirish usullari, badiiy adabiyotni tanishtirish haqida bolalarni savodxonlikka o'rgatish kabi bo'limlari mavjudki, ular haqida keyingi mashg'ulotlarda to'xtalib o'tamiz.